Assalomu alaykum. Qadrli opa-singillar, yaxshimisizlar? Kayfiyatlar yaxshi yursin ilohim. Bugungi kun 2-aprel, hijriy sana 14-Shavvol oyidir. 1447-yil. Alloh bugungi kunimizni barakali, fayzli va xayrli qilsin. Barcha viloyatlar uchun namoz vaqtlarini, jadvalini qo'yib qo'ydik. Namoz qalbning oromi, ruhning ozuqasidir. Kim namozni asrasa, Alloh uni asraydi. Har bir sajda Allohga yaqinlashish, har bir duo umid eshigini ochishdir. Keling opa-singillar, duo qilamiz. Ey Allohim, qalblarimizni namoz bilan nurlantirgin. Bizlarni namozni o'z vaqtida ado etadigan bandalaringdan qilgin. Qadamlarimizni to'g'ri yo'ldan adashtirmagin. Qalbimizga xotirjamlik va sabr ato etgin. Gunohlarimizni kechirgin. Bizni o'zingga yaqin qilgin va duolarimizni qabul etgin. Amin. Keyingi videolarda uchrashguncha xayr salomat bo'linglar. Allohga omonat bo'linglar.